Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan IT haqida gaplashamiz. Dasturlashni boshlashdagi qiyinchiliklar va umuman dasturlashda qanaqa yo'nalishlar bor va junior, senior yoki bo'lmasam middle dasturchilik ham shu haqida gaplashamiz. Keng miqyosda yoki bo'lmasam umumiy gaplashadigan bo'lsak, IT termini qayerdan kelib chiqqan va o'zi nima ma'noni bildiradi? IT bu information technology, ya'ni axborot texnologiyalari degan ma'noni bildiradi va har qaysi sizga ma'lumotni yetkazib beruvchi, shu ma'lumotni qayta ishlovchi biror bir narsani IT texnologiya sifatida qarashimiz mumkin. Oldingi paytlarda demak IT texnologiya sifatida, ya'ni pochtalar, telegraflar, telegrammalar demak qaralingan, chunki ular sizlarga ma'lumotlarni yetkazib bergan va shu ma'lumotlar orqali to'g'rirog'i ma'lumotlar ushbu yo'l bilan almashilingan. Hozirgi kunda ushbu vazifani demak kompyuterlar, telefonlar bajarilmoqda. Shuning uchun odamlarda IT degandagi birinchi assotsiatsiya bu kompyuterlar va dasturlash bilan bog'liq bo'lib qolgan. Bu to'g'ri, qisman to'g'ri. Xo'p, endi dasturchi o'zi kim? Dasturchilar demak dasturiy ta'minotni ma'lum bir IT mahsulotlarini odamlarga foydalanuvchilarga yetkazib beradigan kasb egalari hisoblanadi. Ushbu dasturni yozish uchun ular kod yozishligi kerak, ya'ni dasturlashligi kerak hisoblanar ekan. Va umuman qaraydigan bo'lsak, IT mahsulotlar bir necha turlarga bo'linadi. U mobil ilovalar bo'lishi mumkin, yoki bo'lmasam veb-saytlar bo'lishi mumkin va kompyuter uchun maxsus programmalar bo'lishi mumkin ekan. Har bir yo'nalishi o'zini dasturchisi bor. Ya'ni bitta yo'nalishdagi dasturchi o'zini yo'nalishi bo'yicha dastur tuza oladi. Va ushbu dasturchini malakasi bor. Xo'p, yo'nalish haqida birinchi gaplashaylik. Web dasturlash bu web saytlarni yasovchi yo'nalish hisoblanadi va ushbu yo'nalish ikki qismga bo'lingan bo'ladi, ya'ni frontend va backendga bo'lingan bo'ladi. Frontend bu saytni vizual qismi deylik, ko'rinadigan qismini dasturini tuzish, ya'ni knopka qatta joylashishini yoki bo'lmasa knopkaning rangi qanaqa bo'lishini kod orqali yozuvchi dasturchi va ushbu knopkani bosganda nima vazifa bajarilishi kerak. Saytni funksional, ya'ni ushbu funksionalligiga javob beruvchi dasturchi, ya'ni backend dasturchiga bo'linar ekan. Bundan tashqari bizda demak mobil dasturchilar bor. Mobil dasturchilar bular mobil ilovalarni dasturini tuzuvchi dasturchilar hisoblanadi. Ular ham ikkiga bo'linadi, ya'ni iOS va Android. Ularda ham demak mobil ilovalarni ko'rinadigan qismini dasturlash mumkin va ushbu dasturlarni backend qismiga ulash mumkin bo'lar ekan. Backendchi bu hammaga universal dasturchi hisoblanadi va frontendga ham yoki bo'lmasa mobil ilovaga ham qilib bergan logikasi, mantig'i ishlatish imkoniyatiga ega hisoblanadi. Va yana bitta yo'nalish bor, bu desktop application yasaydigan dasturchilar, ya'ni kompyuter uchun mo'ljallangan dasturlarni dasturlovchi dasturchilar deylik. Qaysi yo'nalishni tanlashingizdan oldin demak sizlarda fundament baza bo'lishi kerak va ushbu baza nimadan iborat bo'lishi kerak? Sizlarda biroz matematik bilimlar kerak bo'ladi va shu bilan birgalikda dasturlashni o'rganishni boshlab turib, demak ishni qiynalmaslik uchun chiziqli dasturlashni bilish va OOP konseptlari bilan xabardor bo'lishingiz kerak bo'ladi. Va bir necha kichkina loyihalarni yasab ko'rgan bo'lishingiz kerak bo'ladi. Shundan so'nggina siz demak junior deb aytiladigan malakali ishga kirishingiz mumkin bo'ladi. Junior demak eng kichkina bosqichdagi dasturchi hisoblanadi. Junior bo'lib ishga kirasiz va junior bo'lganingizdan so'ng tajriba orttirasiz, bilimingizni oshirasiz va 2 yilda biror bir o'rtacha kattalikdagi loyihalarni o'zingiz mustaqil ravishda bajarib turib, katta loyihalarning ma'lum bir qismlarini qo'rqmasdan bajarishingiz mumkin bo'ladi. Unda siz middle bo'lasiz. Va middle bo'lganingizdan so'ng middle dasturchi talablariga muvofiq bo'lgan bilimlarga ega bo'lishingiz kerak bo'ladi. Bu bilimlar demak, arxitektura bo'yicha qanaqadir fikrga ega bo'lish, loyihalarni bajarib ko'rish va OOP va undan ham boshqa dasturni tuzish bo'yicha konseptlaridan xabardor bo'lishingiz kerak bo'ladi. Va undan so'ng yana ishlaysiz, tajribangizni orttirasiz va 4-5 yillarda taxminan senior dasturchi bo'lib yetishasiz. Senior dasturchi bu qaysi loyihani
qachon bajarish kerak va umuman loyihaga qaysi arxitekturani tanlab berish kerak va loyihani qismlariga bo'lib turib, qaysi qismini junior qila oladi, qaysi qismini middle qila oladi, shu haqida mukammal bilimga va fikrga ega bo'lgan inson hisoblanadi, dasturchi hisoblanadi. Va umuman olib gaplashadigan bo'lsak, demak, dasturchilarning bilimini yoki bo'lmasa malakasini yilda o'lchash biroz noto'g'ri. Dasturchilarning malakasi qaysi dasturlash konseptlarini bilishadi, qaysi arxitektura bilan foydalanishgan va qanaqa loyihalarni qilib ko'rishgan. Shu asosiy metrikalar hisoblanadi va shu metrikalar bo'yicha yuqori natijaga ega bo'lgan dasturchilar yuqoriroq malakali dasturchi hisoblanishadi. Baribir hammasiga lekin vaqt kerak bo'ladi. Xo'p, endi ushbu dasturlashni endi yo'nalish haqida gaplashdik, malaka haqida gaplashdik. Junior dasturchi bo'lib yetishish uchun, masalan, yo'nalish tanlaganingizdan keyin nima bilimlarga ega bo'lishingiz kerak? Aytib o'tganimdek, bu chiziqli dasturlash va birozgina matematika va shundan so'nggina, demak, OOP konseptlarini o'rganib chiqishingiz kerak bo'ladi. Umuman sizga dasturlash yoqyaptimi yoki bo'lmasa to'g'ri keladimi yo'qmi, buni birinchi bilib olishingiz kerak bo'ladi. Buning uchun bizda foundation kursi bor. Foundation kursida Scratch vizual dasturlash instrumenti o'rgatiladi, chiziqli dasturlash o'rgatiladi va shu bilan birgalikda algoritmik o'ylashni mashq qilamiz va ushbu darslardan o'tganingizdan so'ng dasturlash aynan qaysi yo'nalishi bo'yicha ketmoqchisiz yoki bo'lmasam sizga dasturlash yoqyaptimi, qiziqyapsizmi, shu narsani demak test qilsangiz bo'lar ekan. Foundation kursiga demak yozilib, foundation kursini demak o'qishni boshlasangiz shu ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Endi dasturlash o'zi nima? Qisqacha yana gapiradigan bo'lsak, dastur bu dasturchi tomonidan kod orqali yozilib, biror bir vazifani bajarish uchun mo'ljallangan ishni qilib beradigan programma. Dastur ekan va dasturga input kerak bo'ladi va o'sha inputga muvofiq instruksiyalar yoziladi va ushbu instruksiyalar, ya'ni kodlar ma'lum bir natijani chiqarib berar ekan. Shu narsa, demak, qisqacha olganda dastur. Ushbu dasturni yozish uchun turli xil dasturlash tillari mavjud. JavaScript bo'lishi mumkin, PHP, Python bo'lishi mumkin, C#, Java'ning o'zi bo'lishi mumkin va ularni juda ham xili ko'p. Lekin har birini, demak, o'ziga yarasha plyuslari, minuslari bor va yo'nalishi bor. Masalan, biror bir yo'nalish uchun Java ishlatiladigan bo'lsa, boshqa yo'nalish uchun, demak, Python ishlatiladi yoki bo'lmasam, hamma dasturlash tilini o'zining spetsifikasi bor. Bundan kelib chiqib turib, demak, ushbu tillarni, demak, siz o'rganishingiz kerak bo'ladi. Hozirgi kunda eng aktual, demak, frontend yo'nalishi bo'yicha dasturlash tili bu JavaScript dasturlash tili hisoblanadi.